Toshkent viloyatining Piskent tumanida favqulodda vaziyatlar bo'limining yangi binosi qurilib foydalanishga topshirildi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Piskent tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari barcha qulayliklarga ega. Zarur uskunalar bilan jihozlangan zamonaviy binoda xizmat qilishadi. Shu bilan birga qutqaruvchilarning jangovar tayyorgarligini oshiradigan, favqulodda vaziyatlarda tezkor choralar ko'rish imkonini beradigan so'nggi rusumdagi moddiy texnik bazasiga ega. Bir qancha islohotlar amalga oshirildi. Toshkent viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasida ham hududlarda bir qancha qulayliklarga ega bo'lgan zamonaviy asbob-anjomlar va texnikalar bilan ta'minlangan yangi binolar foydalanishga topshirildi. Ushbu yangi binoni foydalanishga topshirilishdan maqsad shaxsiy tarkibni jangovar va jismoniy tayyorgarligini ta'minlash, aholi xavfsizligini ta'minlash. Muassasaning ochilish marosimida so'nggi 5 yilda davlatimiz rahbari tomonidan qutqaruv bo'limini kompleks modernizatsiya qilishga qaratilgan qator maqsadli hujjatlar imzolangani ta'kidlandi. Respublika yong'in qutqaruv bo'linmalarida eng zamonaviy jihozlar o'zlashtirildi, shaxsiy tarkibni o'qitish metodikasi takomillashtirildi va bularning natijasi aniq raqamlarda namoyon bo'lmoqda. Yong'inlar soni kamayishiga erishilyapti. Gaz havo aralashmasining chaqnashi va boshqa turdagi favqulodda vaziyatlarda qo'l kelyapti. Ish jarayoni axborot kommunikatsiya texnologiyalari yordamida boshqariladi. Navbatchilik punktiga monitorlar o'rnatilgani butun hududdagi vaziyatni 24 soat onlayn rejimda kuzatib borish imkonini beradi. Piskentning barcha hududidan video tasvirlar onlayn tabloga uzatiladi. 50 dan ortiq qutqaruvchi jangovar navbatchilikda bo'lib, ular bir necha daqiqada tumanning istalgan nuqtasida yordamga kelishadi.